Barchaga assalomu alaykum. Biz ishlarni boshlab oldik. Ertalabdan birinchi vizit bizga kelib tushdi. Hozir endi sizlar bilan ko'rib boramiz. Hop, vizitga keldik. Hozir ko'pchilik men Javon akamni taniydi. Mana Sevran Vito. Hop, mana shu matizga balon qo'shib qo'ygan. Hozir shuni to'g'rilaymiz. Mana shu sharoq. Assalomu alaykum. Javon aka, kechimsiz, mazangiz yaxshi, kechimsiz, mazangiz yaxshi. Bu turganmidi? Hech qilib keldi. Uyga qo'yib qo'ydim. Burachani boshına qo'ydim, buni qo'ydim. Bu diskini yana yog'larni yopib qo'ygan menimcha. Ehtimol, ha. Uydan biz aslida akam bunda ko'tarib turdilar, men ichib olganim boshqa. Endi buni sekin-sekin eksperiment qilib, Zo'r. odamlar bilan muloqotda sekin-sekin. Sen kuzatib beryapman-da nimani. Ba'zilar kameradan qo'rqadi, hayajonlanib qoladi. O'sha narsani sekin-sekin kamaytiramizda. Zo'r, yaxshi. Shu narsani sekin-sekin yo'lga qo'yamiz. Sizning yaxshi, zo'r. Qala chetdagi ukangizlarmi, akangizlarmi, Ukam. Yaxshilarmi? Ukam yaxshi, quvvatdan. Toshkentda men. Shokijon o'zing qayda? Didomlar. Hozir. Balandroq hazırlanib ko'ramiz. Cho'tkitib beradi aka. Yaxshi.